Yurtimizda keyingi yillarda gender tengligini ta'minlash sohasida ishchil va samarali sa'y-harakatlar olib borildi. Asosiysi xotin-qizlar huquqlari kafolatini ta'minlash qonunchilik mezonlari ham zamon talablariga mos holda takomillashtirilmoqda. Bunda ayollarga nisbatan kuch ishlatish, ayniqsa oiladagi zo'ravonlikni bartaraf etishga jiddiy ahamiyat qaratilyapti. Afsuski, shunga qaramasdan ayollarga nisbatan zo'ravonlik holati uchramoqda. Muxbirimiz Madrahim Turdiyev shofirkonlik ayolga uning eri tomonidan ko'rsatilgan zo'ravonlik ortidan jurnalistik surishtiruv olib bordi. Erning doimiy tazyiqiga uchrab kelgan Yorqinoy Bobomurodova bu gal zo'ravonlikning yanada og'ir holatiga duch keldi. Turmush o'rtog'i tomonidan ayovsiz kaltaklangan ayol murojaati ortidan u davolanayotgan Shofirkon tumanidagi tibbiyot birlashmasiga tashrif buyurdik. Ayolning sog'ligi bilan qiziqish barobarida holatga oydinlik kiritamiz. 7-8-chi qavatlarni yopiqsin ish. Shifoxona bo'lim boshlig'ining bildirishicha, ayol 30-aprel kuni tungi soat 23:15larda olib kelingan. Kelgan paytdagi tashxisi boshmiya yopiq shikastlanishi, boshmiya chayqalishi, chap qovurg'a 7-8 qavatlarini sinishi, burun suyaklarini yopiq sinishi tashxisi bilan yotqizilgan. Standartlar asosida davo muolajalar olib borilmoqda. Hozirgi kunda bemorning ahvoli stabil og'irlikda. Bemorning umumiy ahvoli qoniqarli ekanligidan foydalanib, u bilan suhbatlashishga harakat qildik. Mast holatda keldilar. Bir kishi bilan telefonda gaplashib o'tirgan edilar. Shu o'g'ilcham bilan ikkovimiz suhbat edik, u kishi ham suhbat edilar. Bir gapirib o'tdim, o'g'ilchamga gapirib o'tdim, darvozani qulflab kelaverdim. Nimaga meni gapimga gap qo'shding deb meni shu zahoti urib ketdilar, deb boslab ketdilar. Hech kim o'g'ilcham bilan qo'ldan ichish kelmaydi u kichkina avvali. Darvozani qulflab qo'ygan edilar, qocholmadim. Orqa eshikchadan keyin o'shdim, qochdim shu holatimda. Qochib onam bilan qochib ketdim. Shu bolalarni hayoti o'ylardi. Kim nechi marta bo'lgan bu hodisa. Lekin bu darajada qilmagan edilar mani. Shu yaxshi bilib ketamiz, shular katta bo'lsa bir to'ylarni ko'rsak yaxshi bilib ketarmiz deb o'ylardim. Yo, bo'lmadi. Ta'kidlanganidek, ayol birinchi marotaba zo'ravonlikka uchrayotgani yo'q. Ya'ni u 22 yillik turmushi davomida tez-tez tahqirlangan. Xo'sh, nizoli holatlarga mahalla qanday munosabat bildirgan? Masalaga oydinlik kiritish maqsadida Dinov mahalla fuqarolar yig'ini raisi bilan uchrashdik. Mazkur oilada osoyishtalikni ta'minlash borasida ko'p sa'y-harakatlar qilinganini aytadi Dinov mahallasi raisi. Afsuski, keyingi paytlarda hattoki ayolning eri "Nega mening oilamga aralashasan?" deb po'pisa qilishgacha bordi. Oilaning moddiy ahvoli havas qilgudek, buning zamirida ayolning, Yorqinoyning mehnatsevarligi, oilaparvarligi, sabr-bardoshligi turibdi deydi mahalla xotin-qizlar faoli Baxtigul O'roqova. Yo'q-da, nima sabab qildi u? Xiyonat qilgan bo'lmasa, o'g'ri bo'lmasa, buzuq bo'lmasa, odam qator bo'rib kelayotgan bo'lsa, chiroyli farzandini o'stirib qo'ygan bo'lsa, biror vaqt usti bo'sh kirmas farzandlarini. Shunaqa chiroyli uy-joy xotinni nimasidan bo'ladi hamma narsa. Erni er qiladigan odam xotin deydi-ku. Shu xotinning orqasidan bo'ldi shuncha narsa. Yaxshimi yo'qmi? Mehnat qilgandir, lekin u ebjib qilmasa shuncha narsa bo'ladimi? Azim qiladigan narsa emas. Erkak kishini qo'yil ko'tarishini, umuman zo'ravonlikni hech qachon oqlagan odam emasman. Oqlamayman ham, mahallada ishlasam ishlamasam. Xo'sh, yurtimizda zo'ravonlikka uchragan ayollarga yordam tizimini yaratish, oilaviy maishiy zo'ravonlikning oldini olish va uning mudhish oqibatlariga barham berishga qaratilgan qanday huquqiy tizim mavjud? Do'pposlash yoki qo'rqitish holatlari yuzaga keladigan bo'lsa, 2 yildan 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi belgilandi. O'lim holati yoki bo'lmasa mehnat va jismoniy qobiliyatlardan biri yo'qolish holatlari keladigan bo'lsa, 3 yildan 12 yilgacha ozodlikdan mahrum etish jazosi belgilandi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 126 prim 1 moddasi 4 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Jinoyat ishi doirasida sudga oid tibbiy, biologik hamda kriminalistik ekspertizalar tayinlangan bo'lib, gumon qilinuvchiga nisbatan ehtiyot chorasi qo'llash masalasi ko'rib chiqilmoqda. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, jinoyat ishi bo'yicha ayblanuvchiga nisbatan qonunda belgilangan tartibda jazo choralari qo'llanishi ta'minlanadi.